Assalomu alaykum. Ayni damda reportyor ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. Ko'rib turganingizdek, poytaxtimizdagi eng muhtasham binolardan biri Alisher Navoiy nomidagi O'zbekiston Davlat Akademik Katta Teatrida 27 mart Xalqaro teatr kuni nishonlanyapti. Qani ketdik. Bayram ham tadbirlari boshlanib ketdi. Demak, biz ayni qaynoq nuqtada xush kayfiyatda bugungi teatr aktyorlarini tabriklaysak. Muhammad aka, assalomu alaykum. Bayram muborak bo'lsin. Rahmat, o'zlaringizga ham muborak bo'lsin. Rahmat, rahmat. Nima deb o'ylaysiz, keyingi paytda mana shu teatrlarga yana muxlislarimiz qaytdimi, keyin tomoshabinlar yana o'zini topyaptimi? Yo'q, avvalambor hozir masalan Toshkent teatrlarini hech qaysi birini tomoshabindan kamchilik joyi yo'q. Tomoshabinlar qaytgan. Har doim hozir Toshkent teatrlarini hisoblasak 94-95% tomoshabinlari to'lishi zalga. Bu nimadan? Demak, teatrlarda yaxshi spektakllar paydo bo'lyapti, yaxshi obrazlar yaratilyapti. Endi biz ko'pincha doim o'rganib qolganmiz, teatr va tomoshabin muammosi deb gapiraverib, shundan hech chiqib keta olmayapmiz. Lekin hozir biz o'zimiz o'rtoqlarimizga ba'zan qiynalib qolyapmizki, telefon qilishadi, spektakl boshlanishidan oldin keluvdik, bilet yo'q ekan, yordam bera olasizlarmi? Biz aytamizki, yo'q, yordam bera olmaymiz. Demak, hattoki ayni damda teatrlarga biletlar ham topilmayapti. Albatta, bilet topilmaydigan spektakllar juda ham ko'p. Bu albatta tahsinga sazovor. Albatta. Shuning uchun men mana shu fursatdan foydalanib 27 mart nafaqat teatr xodimlarini, teatr ijodkorlarini, balki muxlislarimizni ham bayrami. Shuning uchun barcha muxlislarimizni mana shu bugungi xalqaro teatr kuni bilan tabriklab, biz ularni har doim teatr zallarida yaxshi spektakllarimizni kutib qolamiz, chunki teatrimizga fayz beradigan, teatrimizga kelib spektakllarimizni tomosha qiladigan shu muxlislarimiz hammamizga bugungi xalqaro teatr kuni muborak bo'lsin. Aytganingiz kelsin, o'zingizga ham muborak bo'lsin rahmat, bayram. Rahmat. Biz esa dasturimizni davom ettiramiz. Bayramingizlar muborak bo'lsin endi. Rahmat. Kayfiyatingiz qanaqa? Kayfiyat juda yaxshi, a'lo darajada. Bir yilda bitta bo'ladigan kasb bayramimiz. Shuning uchun mana bu yerga yig'ilishdi, bir yig'in bo'ladi, bir yaxshigina gaplar bo'ladi, Alloh xolisa va kelajakni rejalari bo'ladi. Albattaki, mana hozirgi kunda quvonarli tomoni o'tgan yili satira teatriga bino berildi. Va O'zbekiston temir yo'llari homiylikka oldi. Ular ancha ta'mirlab berishdi. Hozirgi kunda yana ta'mirlash ishlari ketyapti. Satira teatrida ish qizg'in. Keling endi siz bo'lmasam, jamiki sizni ko'rib turgan kasbdoshlaringizni, teatr aktyor va aktrisalarini, aynan satira teatrining fidoilarini bayramla tabriklasangiz, marhamat. Albatta, bugun hammamiz uchun kasb bayrami. Mana ataylab qilgandek qarang, bugun bayram kuni butun hamma teatrdagi kasbdoshlarimiz yig'ilyapti, ko'rib xursand bo'lyapmiz. Chunki hamma o'zini teatrman o'zi ora bo'lib bordi keldi qilib mana o'rtalikda yo'qolib ketadi. Mana shu bayram kunlari, mana shunaqangi ajoyib kunlarda bir-birimiz aktyorlarimiz uchrashib, bir-birlarini ko'rishadi, yangi o'zlarini fikr almashishadi, ijodiy tortishuvlar bo'ladi. Shularni ko'rib odam xursand bo'ladi. Albatta, hamma kasbdoshlarimni bugungi ajoyib kun bilan chin qalbimdan tabriklayman. Xonadonlarda tinchlik bo'lsin, osmonim musaffo bo'lsin. Hamisha bayramlar bo'lsin. Aytganingiz kelsin, yana bir marotaba bayram muborak sizlarga. Bo'lmasam, mana dasturni, tadbirni ham boshlanishiga bir necha daqiqalar qoldi. Biz esa to'g'ridan-to'g'ri tadbir boshlanadigan sahna sari yo'l olamiz. Marhamat, qani ketdik. Assalomu alaykum. Bayramlar muborak. O'zingizga muborak bo'lsin bayram. Rahmat. Bugun sal boshqachasiz. Chunki dasturni buni so'z bilan ifodalashga ham tilim ojizlik qilyapti-da. Shukr, faqat shukr. Bugungi yilgi bayram bir o'zgacha. Har yilgi bayramdan o'zgacha. Bayram ketidan bayram bo'lyapti. Hammalarga muborak bo'lsin. O'zingizga ham. Qani ketdik. Assalomu alaykum. Sizlarni ham bayram bilan tabriklaymiz. Biz esa ayni damda yosh tomoshabinlar teatrining bir necha aktrisalari bilan birgalikda hozirdor ko'rishyapmiz. Bayram muborak bo'lsin sizlarga. Rahmat, rahmat. O'zingizga ham. Juda ham go'zal. Bahor, buyog'i ilhom baxsh. Eng chiroyli fasllarga to'g'ri kelgan teatr aktyorlarining bayrami ham. Bu xalqaro teatr kuni bilan barcha kasbdoshlarni hammani chin dildan muborakbod etaman. Hammaga faqat omad, hech qachon ijoddan charchamasinlar. Yana bilasizmi, Muhammadxon, mana bahor bayrami, kuz bayrami, bizning teatr kunimiz. Shuning uchun ob-havo ham, shu xursand bo'lganda hamma ham top-toza qilib
kıldı. Hamı yoktu bahar, daim hadim bahar olsun. Hamanı bayram bile tebrik. Bazı bana yaşlarımız aynı şu peyde. Angliyada, Angliyalılar ki özümüzü, sanatımızı namoyiş qilyapti. Bu milli özümüz chiroyli folklor, qo'shiqlar u yerda, lapanlar hamda raqslar bular uyg'unlashib ketgan. Biz ularga ham obad tilaymiz, ularni ham chin dildan tabriklaymiz bayramlar bilan. Bayramlaringiz muborak bo'lsin. Biz esa yana davom etamiz yo'limizda, marhamat. Demak, ko'rib turganingizdek, bayram dasturimiz ham boshlanishiga bir necha soniyalar qoldi. Biz esa jamiki aktyor va aktrisalarimizni, teatr fidoilarini bugun bayramingiz muborak bo'lsin deymiz. Biz esa ayni damda barcha teatr aktrisalarini davrasida mana diydorlashuvni guvohi bo'lyapmiz. Albatta mana shunday diydorlashuvlarga nima yetsin. Bayram bahona barcha diydorlashishadi. To'tapa, bayram muborak bo'lsin. Rahmat. Bayram, Alloh bayramga yetkizganiga shukr. Har doim inson shukr bilan yashash kerak. Bugun bayram, hamma joyda bahor. Mana kechagina Navruzni o'tkazdik. Undan oldin 8-martni o'tkazdik. Bugun esa teatr kunini o'tkazyapmiz. Qarang, shuncha yor do'stlarni qarang. Bir-birimizga qarab bo'lmaymiz, chunki yillar davomida ko'rmaganmiz. Shukr. Mana shunday kunlarni ko'rsatganingizga shukr deyman. Hammaga bayram muborak bo'lsin deyman. Rahmat, rahmat sizga. Said opa, sizga ham bayram muborak bo'lsin. Bugun boshqacha bir xush kayfiyatdasiz. Albatta, bayram biz uchun har doim mana shunaqangi o'zimizga qarashga, ozgina e'tibor berishga, o'zimizni yaxshi ko'rishga undaydi. Shuni mana hozir to'tapam aytgandek, shu bayramlarni boriga shukr. O'zimizni mana shu san'atkor ekanligimizni, ayol, ona ekanligimizni his qilamiz. Mana bugun biz uchun shunchalik mana Navoiy teatrida chiroyli qilib hozir mana tomosha boshlanadi. Undan keyin bir piyola choyga taklif qilishdi. Yana to'tapa eng yaxshisi bu gal hech kimni ajratishmagan. Taklif qilishgan. Hammaga bayram muborak bo'lsin. Shunaqa hamga ko'z tegmasin. Bizga kelsin. Bizga e'tibor bo'lganiga rahmat. Rahmat. Ayni damda ko'rib turganingizdek, Qashqadaryo viloyatidagi bir necha aktyorlarimiz ham tashrif buyurishgan. Bayramingiz muborak bo'lsin. Qashqadaryo teatrida nima gaplar? Qashqadaryo teatrida hozir endi mana shu ishlar eng avj pallasida. Yaqindagina mana ham yurtimiz O'zbekiston xalq shoiri, O'zbekiston qahramoni Abdulla Oripovni Jannatga yo'l degan asarni sahnalashtirdik va bu asar bilan biz o'sha insonlarni bugungi ezgulikka, bugungi qadriyatga, bugungi an'anaga mana shu inson uchun berilgan, ziyo uchun, nur uchun berilgan bir 50, 60, 80, 100 yillik umrni faqat ezgu ishlar bilan band qilish. Bugungi har bir qadamimiz avval el, keyin yurt undan keyin vatan oldidagi qanaqadir hisobot ekanligini mana shu spektaklda anglab yetdik. Butun fursatdan foydalanib mamlakatimizdagi barcha teatr ahlini, teatr jamoalarini viloyatimiz san'atkorlari nomidan chin qalbimdan tabriklayman va yurtboshimiz teatrga beradigan e'tiborlarini bugun mana shu debochasi, bugungi teatr ahlini qalbidagi quvonchni hech qaysi mamlakatda aktyorlarini quvonchiga tenglashtirib bo'lmaydi. Bizani quvonchimiz balan, e'tiboringiz uchun rahmat. Lekin ayni damda bu mas'uliyat ham yuklaydi. Ayni damda bu mas'uliyat ham yuklaydi. Bugungi kun talabi, bugungi zamon tempo ritmiga yetishib yurish uchun yurtboshimiz ta'kidlagandek ko'proq o'qib, ko'proq bilimli bo'lib, ko'proq xalqqa, elga ziyo taratishga qamarbasta fidoi bo'lishimizni ta'minlaydi. Rahmat sizga, bayram muborak bo'lsin. Biz esa dasturimizni davom ettiramiz. Suhrobek, bayram muborak bo'lsin sizga ham. Bayram bo'lsin, yaxshimisizlar. Menimcha, bugungi kun nafaqat teatrdagi aktyor va aktrisalarni, balki mana shu sohada xizmat qilayotgan, aynan san'at madaniyat institutidagi jamiki ustozlarning ham bayrami, to'g'rimi? Chunki aynan mana shu dargohlarga sizlar birinchi shogirdlar, toliblar yetkazib berasizlar. Bayram bilan barchani muborakbod etamiz. Albatta teatr sohasini, teatr bilan birgalikda kino san'atining barcha yo'nalishlari, radio sohasini ham barchasiga biz kadrlar yetkazib beramiz. Shunday ekan, bugungi kunda O'zbekistonda teatrda sohasida o'zgarishlar, yangi qurilayotgan teatr binolari, bu o'z o'rnida yangi ish o'rinlari, bu o'z o'rnida yangi kadrlar demakdir. Biz spektakllarni ham ijtimoiy, siyosiy nuqtai nazardan bugun mamlakatimizda barcha bo'layotgan o'zgarishlarni madaniy talqin nuqtai nazaridan yangi fanlarni qo'shib,
kadrlarını o teatrga kerakli bo'lgan eng nima deydi talantli yoshlarni iqtidorli yoshlarga yetkazib berish bilan shug'ullanyapmiz. Bugungi kunda san'at madaniyat sohasida eng katta o'zgarish bu mutaxassislik sohasi bo'yicha imtihonlar qabul qilish va eng iqtidorli talabalarni tanlab olish bo'ladi. Xudo xolasa biz mamlakatimiz teatrlariga dünyanın zapt etadigan yoshlar yetkizib beramiz degan umiddamiz. Biz esa bu narsani kutib qolamiz sizdan. Rahmat, salom. Bayram muborak bo'lsin. Bayram muborak bo'lsin barchaga. Asqarbek, bayram muborak bo'lsin. Assalomu alaykum. O'zingizga ham muborak bo'lsin. Rahmat. Meningcha bugungi mana shu diydorlashuvga hech narsa yetmasa kerak, nima deysiz? To'ppa-to'g'ri bugun butun teatr ahli san'atkorlarining bayrami. Bugun juda ham bir xursandchilikum. Mana bugun anchadan beri ko'rmagan boshqa teatrdagi ustozlarni o'zimizdan hamkasblarni ko'rib bugun mana juda ham xursandmiz hammaligi bilan. Sizni ham bayramda tabriklaymiz. Shu fursatdan foydalanib hamma san'atkorlarimizni tabriklaymiz. Rahmat, rahmat. O'zingizni ham Lolaxon. Sizni ham bayram bilan tabriklaymiz. Demak, ayni damda tomoshabinlarimizning eng suyukli aktrisasi Lolaxonim Eltoyeva bilan biz suhbatlashamiz. Lolaxon, menimcha mana shu hamma kasbdoshlaringizni ko'rib, bugungi kunda ularning boshqacha bir kayfiyatdaligi sizga ham yana bir marotaba xush kayfiyat bag'ishlayaptimi? Albatta, albatta. Chunki bu bayram barcha shu bedor qalb egalarini bayrami. Juda ham nozik qalb egalarini bayrami. Mana hozir men qarab turibman, hammamiz diydorlashib, hammamiz ko'rishib, bir-birimiz bilan shunday bayram bahonasida hammamiz bir-birimizni ko'rib turganimizdan zavq shavq olyapmiz. Bu bayram haqiqatan ham hammamizga juda ham bir katta bir kuch beradi. Bayram muborak bo'lsin. Rahmat, sizga ham bir yangi bo'lsin. Rahmat barcha mana shu bizni sohamizda ishlayotgan barcha teatr jamoalarini ham men tabriklayman bayram bilan. Qolaversa muxlislarimizni tabriklayman. Agar ular bo'lmasa teatr bo'lmaydi. Shuning uchun birinchi galda teatr muxlislarini xalqaro teatr kuni bilan tabriklayman va o'ylaymanki ular bundan keyin ham bizni teatrlarimizga kelib bizni ko'nglimizni xushnud qilishadi, biz esa o'zimiz san'atimiz bilan ularni dillarini xushnud qilamiz degan niyatda. Bayram muborak, yaxshi dam oling. Rixsapa, bayramingiz muborak bo'lsin. Demak, ayni damda sizni ham ko'rib turganimizdan xursandmiz. Rahmat, salomat bo'linglar. Mana bir necha daqiqadan so'ng tadbirimiz ham boshlanadi. Anchadan beri diydorlashmagan o'rtoqlaringiz bilan, viloyatdagilar bilan ham uchrashdingizmi, diydorlashdingizmi? Diydorlashdik. Bugungi xursandchiligimiz hech cheki yo'q. Teatr degan so'zi o'zi bayram. Teatr san'atkorlarini, teatr ijodkorlarini bayrami qo'shilar bayram. Ketma-ket bayramga kelin mana hozir davramizda anchadan beri ko'rmagan o'rtoqlarni, boshqa teatr san'atkorlarni ko'rib rohatlanib o'tiramiz. Bayramimiz muborak bo'lsin. Ko'p yillarga yana yetib kelaylik. Ijodimiz barkamol bo'lsin. Rahmat, aytganingiz kelsin. Teshaka, bayram muborak bo'lsin. Bundan keyin qanaqa rollarni kutyapsiz? Endi niyatlar ko'p. Men o'ylaymanki, har bir san'atkorning niyati ko'p, niyatimiz bitta. Jannat makon yurtimizga, xalqimizga ma'qul, manzur, mashhur bo'ladigan chiroyli kelinki asarlar yaratib, shu elimizni kelinki mana shu ma'naviyat tomonidan bir chiroyli bir yangiliklar zamonamiz Allohga shukrki bugun jannat makon yurtimiz butun dunyo taniyapti. Qancha ezgu savob ishlar qilinyapti. Zamonamiz qahramonlar yaratish niyatimiz bor. Shuning uchun niyatimiz bitta, xalqimizga ma'qul, manzur, mashhur bo'ladigan chiroyli asarlar yaratish. Rahmat sizga, bayram muborak bo'lsin. Biz esa mana shu rollaringizni kutib qolamiz. Sog' bo'linglar. Omonlar aka, assalomu alaykum. Bayram muborak bo'lsin. Har o'tirgan uchala inson ham bugungi kunda mana shu teatr sohasida mehnat qilayotgan fidoilarimizni ham ularga bo'lgan munosabatingizni bildirasiz. Ham ularni mana shu dramatik asarlarda bo'ladimi, umuman mana shu san'at sohasida yoritilayotgan jamiki asarlarda bugungi kunda zamon talabiga mos kelyaptimi, yo'qmi, mana shuni tanqid qilasizlar. Bugungi kunda bizga o'zi qanaqa asarlar kerak ekan? Avvalambor butun O'zbekiston xalqini bugungi xalqaro teatr kuni bilan tabriklayman. Mana shu hayotimizni o'zi bir asarga bir manba bo'ladi mening nazarimda. Bu o'zgarishlar, eng muhim inson ruhiyatidagi o'zgarishlar, inson tabiatidagi o'zgarishlar, mana shu jamiyatimizdagi o'zgarishlarni o'ziga qamrab olgan bir yaxshi dramatik asarlar bugun tomoshabinlarimiz uchun juda ajoyib bir san'at asarlari bo'ladi deb o'ylayman.
mana Omolajon fikrlariga qo'shilgan holda butun hamma san'atkorlarimizni respublikamiz bo'yicha xalqaro teatr kunini chin qalbdan tabriklayman. Ularga omadlar hamda ijodlariga rivojlar tilayman. Rahmat, bayram muborak bo'lsin. Yaxshi dam olinglar. Fatxul aka, ayni damda siz bir necha insonlarni joylashtirish bilan ovorasiz nazarimda. Bayramda ham siz dam olmayapsiz-a? Yo'q, bayramingiz muborak bo'lsin. Rahmat, assalom. Siz bayramda ham dam olmaysiz? Yo'q, nimaga dam olamiz? Biz ochiq gap aytsam, shu ustozlarga, do'stlarga bir mehr berib, billa tashkiliy holatlarda bu ham bir nima deydi? Bunaqa paytda qana qilib dam olish mumkin? Yo'q, menimcha teatrdagilar hech qachon dam olishmasa kerak. Yo'q, biz bilasizmi? Tomoshabinlarimizga, xalqimizga xizmat qilib, yoki rol o'ynaganimizda oxirida shu bitta qarsak bor-u. O'sha qanaqadir bir kichkinagina bir daqiqalar, soniyalar bor. O'sha bizga lazzat bag'ishlaydi, shuni o'zi katta dam bizga. Bayram muborak bo'lsin, Fatxul aka. Rahmat, rahmat. Marhamat, Milliy teatrdagi jamiki hamma siz bilan birgalikda xizmat qiladigan kasbdoshlarni Xalqaro teatr kuni bilan tabriklashinglar mumkin, marhamat. Albatta, albatta, chin dildan tabriklaymiz. Bu bir yilda bir keladigan bizning jonajon bayramimiz, o'sha Fatxul aka aytganlaridek, butun qiladigan bir yil davomida qiladigan mehnatlarimizni sarhisobi qolaversa, o'sha ortirgan o'sha zahmatlardan oladigan rohat kunimiz, bayramimiz. Hamma hamkasblarimizni bayram bilan, Xalqaro teatr kuni bilan chin yurakdan tabriklayman. Muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev hozir mana san'at sohasiga juda katta e'tibor, g'amxo'rliklar ko'rsatyaptilar. Bu hammasi yurtboshimizni, vatanimizga, xalqimizga bo'lgan mehr-muhabbatlari. Rahmat. Demak, ayni damda eslatib o'taman, bugungi mana shu tadbirni O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vazirligi tomonidan 27 mart Xalqaro teatr kuni munosabati bilan juda katta bayram dasturi tashkil etilgan. Bugun bir necha insonlarni, fidoi insonlarni taqdirlash marosimi ham bo'lib o'tadi. Gulchehra opa, bugun bayram sizga ham muborak bo'lsin. Rahmat. Bilasizmi, teatrni yoshligimdan yaxshi ko'raman. Tanqid qilsam ham, men doim teatr ayayman. Boshqa sohalarga birdan nega endi ayaysiz? Chunki teatrni bilasizmi, boshqa soha ham hammasi san'at sohasi qiyin-ku, lekin teatr aktyori bo'lish juda ham qiyin. Chunki tomoshabinlar yuzma-yuz muloqot qilish hammaga ham emas. Ha, ular har kuni, har soatda ularniki bilasizmi? Bir marta bo'lmaydi-da, masalan bitta spektakl 1 yillab, 5 yillab, 10 yillab bo'ladi-da. Masalan bir xil narsani bir maromida o'ynash uchun odamga juda ham katta kuch kerak-da. Buning uchun juda ham katta sabr, toqat, matonat kerak. Film bitta bo'ladi. Bir marta olinadi. Dubl bo'lgani bilan 4 marta dubl bo'ladi, 10 marta bo'ldi. Lekin spektakl, aktyor spektaklda har kuni o'lish kerak bo'lsa, har kuni o'ladi. Har kuni g'am chekishi kerak bo'lsa, har kuni g'am chekadi. Shuning uchun teatr aktyorlarining matonatiga qoyil qolish kerak. Baribir ming tanqid qilganimiz bilan hammamiz, menimcha, hamma yaxshi ko'radi ularni. Men hozir munosabatdan ham ko'rib turibman. Odamlarning munosabatidan ham baribir hamma san'atkorlarni umuman yaxshi ko'radi. Bizning xalqimiz san'atni yaxshi ko'radi. O'shaning uchun men o'ylayman, bizning teatrimiz hali uzoq yillar zo'r san'atkorlar bilan o'zini davrug'ini dunyoga taratishga qodir. Bu qo'lidan keladi. Faqat ozgina harakat qilish kerak. Mana shu harakat yo'lida har bitta teatr aktyori, aktrisasiga ijodiy omad tilayman, chunki ularning har bittasi dunyoga chiqishga arziydi. Rahmat. Bayram muborak bo'lsin sizga. Tohir aka, siz bor davrlar doim shu mana shunaqangi xushchaqchaq bo'ladi-da endi. Bugungi bayram sizga ham boshqacha kayfiyat bag'ishlayapti nazarimda. Albatta. Mana shu san'at olamiga qadam qo'yganimdan beri mana shu 27 mart xalqaro teatr kuni menga juda katta zavq va shavq beradi. Nimagaki bu bizni mana shu kasb bayramimiz, quvonchli, eng quvonchli kunimiz. Shuning uchun men barcha kasbdoshlarimni va teatr muxlislarini ushbu ulug' anjuman kun bilan tabriklayman. Uzoq-uzoq yillar mana shu bayramni, teatr kunini nishonlab yurish davom etaversin. Sizga ham yana bir marotaba muborak bo'lsin. Biz esa sizdan yana yangi rollar haqiqatini kutib qolamiz. Tolibjon, sizlarga ham Hamzabek bayram muborak bo'lsin. Va albatta sizlardan ham yangi rollar ijrosini kutib qolamiz. С праздником вас! Большое спасибо. Международный день театра – это замечательный праздник тех людей, которые отдают свою жизнь в театру, и те, которые только начинают свой творческий путь. И в этот прекрасный день я хочу пожелать буквально всем, кто любит театр, кто служит театру, а театру нужно именно служить, творческих успехов, благополучия, прекрасных ролей, здоровья. Всего вам самого хорошего. Спасибо. Русский академический драматический театр поздравляет всех театры с большим праздником, Международным днем театра. Желаем всем благополучия,
счастья, новых ролей. Театр күні бұдан, хамма театр мұхлислары, театрге қызмат қылайатканларын, шен юрекден табриклеймен, хаммаге сағылик, саламатлик, театрларымыз гүлләп яшнасын, бізні қызматымыз фақат халқа яхшы кайфият алып кетпі өрірсін. Ayni damda biz xalqimiz uchun fidoi bo'lgan yana bir guruh aktyor, aktrisalarni hamda rejissyorlarni davrasidamiz. Olimjon aka, Gulbahor opa, marhamat, bayram muborak bo'lsin sizlarga. Aynan o'sha 3-avgustdan keyin sizlarda kayfiyat yana boshqacha bo'ldi nazarimda, to'g'rimi? Marhamat. Hozir baquvvatroq bo'ldik. Xudo xolasi ancha-muncha ishlarimiz yaxshi bo'ldi. Eng asosan o'sha homiylarimiz bilan birga bir ajoyib bir spektakl qo'ydik. Hozir nimasini ko'rasizlar? Undan keyingi qiladigan ishlarimizdan birga shular bilan qilyapmiz hozir. Bayram qildi bo'lsin hammamizga. Yaxshi kun bugun. Bugun ali san'atda, teatrdagi odamlarning kuni. Yaxshi kunlar bo'lsin, salomat bo'ling. Hamma san'at, teatr san'ati oshiqlarini, hamkasblarimni va albatta eng avvalo bizni aziz tomoshabinlarimizni mana shu ulug' bayram bilan chin qalbimdan muborakbod etaman. Sog' bo'lishsin, hamisha teatrlarimizni to'ldirib o'tirishsin. Teatrimiz sahnasida ajoyib asarlar yana yuzaga kelsin. Bilasizmi, mana teatr bayrami ham boshqa bayramlarimizga o'xshab, mana shu mart oyi bayramlarga boy. Aynan teatr kuni ham mana shu bahor oyida bo'lgani bejiz emas nazarimda. Chunki tabiat nihoyatda mukammal va go'zal yaralgan. Bu inson hayratlanish uchun. Bizni sohamiz kasbimiz shundan iboratki, sahnaga chiqishimizdan maqsad ham hayratlanish, tomoshabinlarni hayratga solish va o'zimizga ham dard qilish, ham ibrat bo'lish. Uning uchun biz avvalo o'zimiz san'atkorlar tabiatdan ibrat olib, hayratlanib yashashimiz kerak. Shundagina biz teatr tomosha zaliga kelgan mehmonlarimizni hayratga sola olamiz. Gulbahor opa, faqat to'g'risi, teatrsiz yashay olasizmi? Yo'q. Chin dildan aytayapman. Yo'q. Teatr bu tom ma'noda bu mani hayotim. Boshqa qo'yish qo'limdan kelmaydi. Nazarimda teatr bu o'sha aktyor aktrisalarimizning ikkinchi uyida. Shuning uchun ham ular hech qachon shu teatrda ishi bo'lmasa ham bir qo'y aylanib ketsa kerak, to'g'rimi? Albatta, har kuni aylanib, bir kirganingizdan keyin ishingiz bo'lmasa ham chiqib ketishingiz qiyinda juda ham. Albatta, butun teatr aylanadi. Faqat uy emas. Uy hammada ham bor, ikkinchi uy ham bor. Undan sal balandroq. Sundardan mukammalroq. Ha, ana shunday. Ana shunday. Endi to'g'ri bo'ladi. Teatr bu ko'ngil uchun. Bugungi ko'ngil bayramingiz muborak bo'lsin. Ko'nglingiz hamisha o'zingiz bilan birga bo'lsin. Bayram muborak. Rahmat. Barchalarga Naymopa, hammalarga Maryampa, mana qarang, xalqimizning barcha sevimli aktrisalari va aynan bularning ortida bahodirlari o'tirishibdi. Bularni qo'riqlab, bayram muborak bo'lsin. Rahmat, o'zingizga ham muborak bo'lsin. Men hamma kasbdoshlarimizni hamda teatrga ixlosmand bo'lgan muxlislarimizni bugungi xalqaro teatr kuni bilan chin ko'ngildan tabriklayman. Teatr bu inson uchun ma'naviy oziqa beruvchi ajoyib bir mo'jiza. Uni hech qaysi san'at bilan tenglashtirib bo'lmaydi, chunki u jonli ijroda. Bizning teatrimiz aynan musiqali teatr bo'lgani uchun ham boshqa teatrlardan farqi bor. Musiqali bo'lgani uchun kasbdoshlarimni, do'stlarimni, hammani, hattoki haligi yoshlikdan mana shu san'atga qiziqib, teatr san'atiga qiziqib kelayotganlarni ham bugungi bayram bilan chin ko'ngildan tabriklayman. Sizlarni ham tabriklaymiz. Jamiki fidoyi mana shu insonlarimizni biz o'ylaymizki, xalqimizga yana atagan bir necha tuhfalari bor. Biz esa Muqimiy drama teatridan yana yangi rollar ijrosini kutib qolamiz. Bayram muborak bo'lsin. Bu teatrdagi butun O'zbekiston teatrini ko'rib xursand bo'lyapman. Bular haqiqiy bizning hamkasblarimiz, bizning do'stlarimiz mana shular. Ularni sog'inib bir yilda bir marta ko'ramiz-da. Men fursatdan foydalanib hamma aktyorlarni, hamma ijodkorlarni, teatr ijodkorlarini bayram bilan tabriklayman. Ilohim, mana shu uchrashuvimiz uzoq yillar davom etsin.
teatr kününü bundan da güzel rap qilib o'tkazishni Xudo nasib qilaversin. Aytganingiz kelsin. Biz esa ayni damda tadbir boshlanadigan sahna ortiga o'tamiz, chunki bir necha daqiqalardan so'ng bu yerda bayram tadbirlari boshlanadi. Hozir esa men tasvirchimizdan iltimos qilgan bo'lardim. Mana bu tayyorgarlik ko'rayotganlarni ham birdan tasvirga tushirib qo'ysangiz, marhamat. Ko'rib turganingizdek, sahna ortida ham tayyorgarlik ishlari juda qizg'in davom etyapti. Mana bu faxriy yorliqlarni esa hozir o'z egalariga yetkazishadi. Nazarimda har bir insonning mehnatining samarasini ko'rish bu yaxshi ish bo'lsa kerak. Chunki inson mehnat qilgandan keyin albatta uni qandaydir bir taqdirlash bu uni o'sha insonning mehnatiga bo'lgan bir e'tibor va e'tirof demak. Biz esa jimgina bu jarayonni kuzatamiz. Demek ki sahne ortada, aynı damda tayyorgarlik işler juda ham kızgın. Bayram mübarek olsun. Bugün qaysi rolda siz? Bugün Xudo xolasa revizor degan spektaklda Melisa rolini o'ynaymiz. Ha. Nima deb o'ylaysiz? Bugun ham hayajonlanyapsizmi? Yo'q. Bugun hayajonga to'la yuraklar yanada kuchaygan bo'lishi mümkün. Lekin bugün bizde hayajon yo'q. Nimagaki? Çünkü bugün bizi bayramımız. Men o'ylagandim ki siz bugün her kungidan ham o'ta boshqacha hayajonda deb çünkü fakat siz o'zingiz teatringizda bugün esa bir necha teatrlarga tomosha ko'rsatasiz. To'ppa-to'g'ri. Lekin bugün biz hayajonda emasmiz. Yaxshi bu narsa. Demak, ketdik. Hamma chin yurakdan tabriklaymiz. Osmonsan nafaqat dedi sahna u yoqda balki sahna ortida ham bayram kayfiyati juda ham ko'tarinki. Ko'tarinki haroratda bilinib turibdi. Osmonsan ustozga sog' bo'lsin. Mana shu ishtirok etayotganlar hamma sog' bo'lsin. Bayramini tabriklaymiz. Baxtiyor Negina, bayram muborak bo'lsin. Ayni damda tomosha qilayotganingiz, demak, eslatib o'taman, mahalla teleradiokanalining reportyor dasturi. Biz esa sahna ortida mehnat qilayotgan zahmatkashlar bilan ayni damda barchani xalqaro teatr kuni bilan chin qalbimizdan muborakbod etamiz. Lekin biz shoshib turibmiz, chunki bir necha daqiqadan so'ng bugungi tadbirimizni boshlaymiz. Biz esa sizlarga xalaqit bermaymiz. Marhamat, omadingizni bersin. Barchaga omad. Rejissyorlarni şu derecede açık bu işte kitapta mehnat ismi giyen adamlarının bu gelmesi. Özbek Milliyetimizin drama tiyatrının kapıları, ana konularımız, burcularımız, Özbekistan Halk Artisti Rıfkhan İbrahimova, Özbekistan Halk Artisti Tutkan Yusufova, umringiz uzak olsun, sağ salamat olun hocamlar. Bravo, umringiz uzak olsun. Sayrapa, yorliqlar muborak bo'lsin. Nazarimda bu sizlarni o'sha mehnatingizga e'tirof bo'lsa kerak. Ha, albatta bu katta e'tirof deb bilaman. Chunki mana 77-yildan beri teatrda ishlayman. Ko'p yorliqlar olganman. Lekin yoshingiz kattaroq bo'lganda yorliq olish juda ham boshqacha bo'lar ekan. Ertalab turganimda osmonda bulutlar yong'ir yog'yapti. Lekin yuragim negadir jo'shib ketayotgandek bo'ldi. Shu bo'lsa kerakdi, shu mukofot bo'lsa kerak deb o'ylayman. O'shaning uchun rahmat e'tibor qilishgani uchun. Hali teatrda qiladigan ishlarim ko'p deb bilaman. Ko'p rollar o'ynagim keladi. Alloh agar nasib bo'lsa, yana mehnat qilishga va odamlarga, tomoshabinlarga mehnat qilib o'z yuragimni, o'z fikrimni ularga ulashib, ularga taqdim etishga men tayyorman. Rahmat. Bayram muborak. Bayram muborak bo'lsin, aktyorlar. Ha. Bugun teatr ahli uchun chinakamiga bayram bo'ldi, chinakamiga didorlashuv bo'ldi. Ular bugun o'zaro bir-birlari bilan didorlashish barobarida
Aynı damda ular tajriba ham almashdi. Aytish joizki, bugungi bayram ularga yana bir marotaba mas'uliyat yukladi. Biz ham dasturimiz so'ngida barcha teatr ahlini bugungi xalqaro teatr kuni bilan muborakbod etamiz. Dasturimiz ham nihoyasiga yetdi.